Assalomu alaykum, Zara Uz kanalimizni sevimli obunachilari. Bugun men sizlarga telefon, eng arzon telefonlar va sifatli telefonlarni sotadigan yerni ko'rsatib o'taman. Birinchi manzilni tushuntirib o'ting. Hamkor bank, Hamkor bankni to'g'risidan kelaverasizlar. O'zlarimizning Dehqon bozorini главный darvozasining yonidagi Infinix do'konimizda bugun telefonlarni обзор etib beramiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, hammangizga videoni oxirigacha ko'rib, meni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Лайк, подписка, комментарий yozish yodlaringizdan chiqmasin. Asar do'konimiz ichiga kirib, обзор imizni boshlaymiz. Do'konimizni ochgandan ina shu Joker брат imiz sizlarni kutib oladi. Dayna Живоева. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bugun ya do'konni обзор etib berasiz. Navodan boshlaymiz birinchi обзор. Qarang, bizada hozir aksiya ketib turibdi. Navara. Telefonlarimizni, sensor telefonlarimizni. Kimda kim kelib bizadan nechik modelda bo'lsam sensor telefon sotib olsa, shunday ajoyib кнопочный telefon shuning ichida подарка sini qo'shib berib turibmiz. Keyin bu кнопочный telefonlarimizdan xafa bo'lmasin degan nima deydi, maqsadda bu кнопочный telefonimizdan sotib o'zini oddiy sotib olgan odamimizdan shunday ajoyib AirPods наушник qo'shib berib turibmiz aka. O aksiyani yomonini qo'yibsiz. Ha. Yana navlar aksiya. Bo'lsin bizani Big Mobile Instagram o'zlarimizni kanalimiz bor. Tamam. Agarda shu Big Mobile kanalimizga o'tib turib подписка bo'lib, shu yerda birinchi oxirgi reels videomiz bor o'zi. Tamam. Yusufboy Davlat hamma biladi kerak. Shu inson bilan ishlaganmiz. Kommentariy shu olmatib qo'yibmiz. Birinchi o'rina WhatsApp qo'yib qo'yibmiz. Ikkinchi o'rina наушник JBL'ski, uchinchi o'rina bo'lsam kolonka ajoyib. Yani Bluetoothli flash karta qo'yadigan. Shunga ham o'tib ana подписка tashlab, kommentariyalarni kimniki zo'r bo'lsa, shu insonimizga 3 dona yutuq sazovorli odamimizga birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'ringacha подарка miz bor. Xullas, bu do'konga подарка siz chiqib ketmaydilar. Ha. Подарка ni olib chiqib ketadilar. Ha. Har xil кнопочный telefonlarimiz ham bor xolos, undan ham WhatsApp, Instagram, Telegram ham kiradigan, hamda o'zidan Wi-Fi tarqatadigan, ekran ham sensor, кнопочный ham ishlaydi. Shuni telefonlarimizdan ham keldi. Mening telefonlar yo'q edi o'zi aslida. Bu pastdagi ochiq turgan telefonlarimiz bular ya o'zlarimiz klientlardan olingan, trade asosida olingan telefonlar bular. O'zlarining telefonini kelib, o'zimdan keyin ham ishlatib biladigan состояние dagi telefoni bo'lsa, shuni olib, o'rnina toza telefon berib berganman. Bular ham четкий состояние da telefonlar. Kelsalar bular ham chiroyli baholarda beramiz. Lekin bular кнопочный telefon emas, ana sizdan именно sizdan obunachi bo'lib kelsalar yaxshi, sizni hisobingizda shu telefonlardan olgan obunachimiz ham o'sha AirPods наушник qo'shib beramiz чистый. Katta rahmat. Zara Uz kanalidan kelsangizlar, ina shu telefonlarda olsangizlar, ina shuni ham ina подарка qo'shib beradi. Отдельный 120 ming so'm sotaman uni aka. Zo'r наушник lar. Rahmat. Bu telefonlarning baholarini bir qator aytib berasizmi? Xonalarimizni boshlanishi 1 million 500 dan boshlanadi. Ana unda birinchi Honor X5 Plus degani bor, 128lik bo'ladi. O'sha дальше ketaveradi, Honorniki Top X9 S keladi, 4 milliongacha bo'ladi. Honorni barcha modellaridan bor. Redmi'larga kelsa, hozir данный момент bu yerda yo'q. Redmi A5 degan telefonimiz bo'ladi, 64lik. Bu 1 million 150 ming so'm bo'ladi. Redmi'ning boshlanishi 1 million 150 dan boshlanadi. Top 5 milliongacha. Redmi 14 Pro Plus acharlar bor. Samsunglardan desak, N06'miz bor ana boshda turibdi. N06 eng boshlang'ich variantlari 06 Samsung hozir Samsungda bo'lib turgani. Bu telefonimizni xohlasa чехол i, laminati, зарядчик lari bilan общий komplekt 1 million 600 ga shu подарка sini telefoni bilan beramiz. Telefonimizni qo'shib beradigan variantimiz qachon bizning Instagram kanalimizda obuna bo'lgan bo'lsa qo'shib beramiz. Tekshirib обязательно inobatga olamiz. O'sha yerda yana profilingizni ham yozib qoldiramiz. Ha. Обязательно videoni ko'rib turganlaringizda meni kanalim ham подписка bosib, лайк bosish yoddan chiqmasin. Ha. Men shu ko'p do'konlarga borib qarayman. Hammani telefonini modeli har xil, lekin чехол topishdim problema bo'ladi. Sizda yana har xil чехол lar bor ekan. Ha. Nima deydi, shu bu do'kon o'zlarimizga bo'lgan hisobini ko'pincha shu оптом larga borib qistonmang, shu kerak kudik. Чехол larni, kerak kerak laminatlarni ikkalaman qistamay, чтобы eng klient mani bir dona xarakterim, yomon xarakterim, klient shu vajini topmay ketib qolsa, o'shadan shu eng главный mani yoqmaydigan odatim shu. Eshikdan kirgan klientlar hammasi narsa topib ketadi axir do'konda. Ha, endi 100% demasam ham 95%ini topib beraman. Чехол larning baholari necha bo'ladi? Чехол larimiz 15 ming so'mdan topib, top 150 ming so'mgacha bor. Undan qimmat ham yo'q, undan arzon ham yo'q. Yana bir aksiya qo'yaman deb turib hozir eshitib qoldim. Endi именно лично sizni именно obunachilarimiz uchun bir dona четкий bir mendan ham поддержка. Rahmat. Agar sizni kanalingizdan подписка bo'lib, size подписка bo'lib, именно sizni adınızı aytib, sizni kanalingizdan geldim, shuni shuni deb tushuntirib kelsalar, Xudo xohlasa bizadan novdir sotib olsalar, Tamam. Именно telefon sotib oladigan bo'lsa, чехол laminatini mutat beraman, Xudo xohlasa. Voy, katta rahmat. Ko'rdingizlarmi, sizlar uchun yana hamma narsani скидка qo'yib tashladilar. Подарка lar bilan chiqib ketasizlar bu do'konga kirib. Xullas, telefonlaringizga nechuk чехол lar kerak bo'lsa, arzon telefonlar kerak bo'lsa, shu do'konimizga kelaverasizlar. Umidbek assalomu alaykum deb kirib kelaverasizlar. Avvalam Xudo hech kim norozi bo'lib ketmayin. Ishlatilgan telefonlari bo'lsa, aytkasalar, именно iPhone bo'lsa, iPhone'ni olganim uchun bir dona кнопочный telefon подарка. Tamam. Shu mendan ishlatilgan iPhone'ni olgan odam ham bir dona telefon подарка. Mening hali hech kim hech do'konda aytib berib o'tirganlari yo'q. Do'konni подарка lari boy do'konni hali men o'zim ham ko'rmadim. Yana чисто от души. Aksessuarni hammasi bor. Xolos, ananing ya PUBG o'ynaydigan biroz kishilar, qizlar ham o'ynaydi mana, biladilar. Shu yozin kuni telefonlar qizib yotadi. Qo'ldir kerak bo'ladi. Xohlagan variantlari bor. Imanda xohlasa ya taksi apparatlari mashina qo'ymaqini mashina ichida issida qizib ketadi lan telefoni. Mening подсадка m ham sovutib turadigan qo'ldirlar. Kelsalar, Xudo xohlasa, nasib etsa. Женский себе. Женский ham. Mana klientlarimiz kirib kelib, hamma narsani sotib ketadilar ekan bu do'konda. Man qamadi почти. Mening buz dengimda yana shunday ventilyatorlarimiz ham bor ekan. Voy. Bular originallari bular вообще. Bular baholari necha so'mdan? 65 dan gashib beramiz. Noy. Bo'ldi endi. Ha. Asal ukajonim, rahmat sizga bugungi обзор ingiz uchun. Sog' bo'ling. Sizni qiynab qo'ymadik degan umiddaman. Yo'q. Xudo xohlasa sizni adingizni aytib, sizni kanalingizdan kelsalar, inshaalloh kamatib yuberaman. Shu nerda arzon do'konlar bo'lsa, hammasi bilan solishtirib ko'rib kelaversizlar. Bemalol. Kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Videoni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun rahmat sizlarga. Komment yozib, like bosib, поддержка etasizlar va yana qaysi narsalarni reklama etishimni, nera borib цена larni ko'rsatib berishimni kommentariyada yozinglar. Hammangizga katta rahmat.